Ular 10 kilo ovqat pishadi. O'choqi bilan 770 ming so'm. O'choqi. Ha. 450 ming so'm. Komplekt. Ha. Litri. 40 litr suv oladi. Suv oladi. Hamma размер i shu. Qozon 250 ming so'm. 250 ming so'm. Ha, o'choq 400 ming so'm. O'chog'i 400 ming so'm ekan. Assalomu alaykum, usta. O'zbek beli necha so'm bo'ldi? 170 ming so'm dastasi bilan nishoyga. Ha, zanglamay. Katmandang. 75. 200 ming so'm qiran. Chimon desangizlar, bular necha so'm ekan? Bu 60 ming so'm. Qancha oldi lopatkalar? 45 ming so'm. 45 ming so'm. Bular qalini 50 ming so'm bitta dona. Yupqa. 40 ming so'mlik ham bor. Ha, Yupqasi. Yovoqning? Yovoni O'zbekistonkisi 65, Xitoykisi 75 dastasi. Necha so'm bo'ldi gaz balon? 350 ishlangan, ey, tozasining. Ha, 450 ming so'm. Va kichkinasini necha kilolik bu? 16 kilolik. Necha so'm? 480 ming so'm. Bular 750, kelishamiz, 700 beramiz. 700. Ana. 94'ten Ha, 707 33 70. 33 Bravo. 33 70. Ha, Kelaverasizlar. Otangiz kim? Uchkinaga arzon bo'lun. 1 kilodan solingan, ey. Havayını yillangani bor. Yillangani 90 ming so'm. Ha. Bu kichkina bag'ishga aylaning. Kichkina baqlashga Necha kilo chiqadi? 800 gram. 800 gram 40 ming. 45 ming. 1,5 kiloligi. Ha, 100. 1,5 kilo bu, eng. 1,5 kilo. Ha, 130 deb turibdi. 120 beradilar ekan. Telefon nomerlarini ayting qani. 94'ten 94 dan 821 821 17 70. 17 70. Ha, kelaverasizlar. Bahorchilikda yana kishmishlar ham bor. Qo'shchilarga, boshqalar. Telefon nomerini ayting qani sen. 99'dan 99 dan 347 347 53 80 53 80 80. Odim Ilhomboy. Otim Ilhomboy. Dastlabki ham bor. Ha, Olib borib beramiz. ana. Shu g'o'zni aytib beringiz. Bular 75 ming so'm, 70 ming so'm boqamiz. Eng Ha, yirisi zo'rini. eng yirisi, ha. Hamma o'zi bor bu yerda, ha. 1400 so'm, 1350 so'm, 1200 so'm, 1100 so'm, bedana tuxum 500 so'm. 100 dona olsangizlar kelishtirib beradilar. Telefon nomerlar 20likdan 025 23 33 Otabekka ketib kelaverasizlar. Ha, assalomu alaykum. Yana Zaxitjonning yoniga keldik. Yana necha so'm bo'ldi bolalar, Zaxitjon? Vallahi 70, 80. Kilosi. Yantakning bola bor, 70 dan. Ha. Kilosi borlar. Bu bultirg'i bular. Ava, yilashgan bol tozalar bor. Yilashgan necha so'm? Yilashgan 80 dan deb bu vallahi. Mayishdi vallahi yilashgan. Ha. Yilini qarab boraveradi u, ha? 1 yil, 2 yil, 3 yil, 10 yil yilashgan bo'lsa necha so'm? O yilashganlar ham 80 dan berib turibdi. Ha. 80. Bu bularni ham bu, ha, kichkina Qirg'ichi. Qirg'ich. 40 ming so'm. Kilosi 120 dan. Kilosi 120 dan. Bu chetdagilar nima bular? Ular perg'a, gulchangadan bu. Ha, bom sotiladi, ha? Ha. Yesa bo'ladi. Desa bo'ladi, foydali. Immunitetni ko'taradi. Ha, bahorchilikda Ava. ha, rasm bu imuvajlar bilan qo'shib yeb yesa, ha, shakka chiqqan bilan nima jab bo'ladi. Bu kichkinalar necha? 35 ming so'm bular. Yantakning bola, mayishdi bola. Ha, yarim kilodan solingan. Ha. Ha. Olib qo'ying. Ha. Telefon nomerlar Nomerlar 93 93 752 752 66 65. 66 65. Zaxitjon deb kelaverasizlar. Bu Trezor bozorining orqasi bo'ladi.